Yesin Sinema takdim etti. Uyat bo'lishi ne ham biladi? Har narsani biladi. Voy zo'rg'a borib keldim. Magazinda uni olib bering, magazindan buni olib bering deb xarxasha qildi. Alda-balda bo'lib keldim. Opa. Rohila yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Hamma narsasi bormi? Hamma narsasi bor. Xavotir olmang. Rang-ruvlari ham yaxshi. Ancha o'ziga kelib qopti. Ha, yaxshi, xudoga shukr. Tinmasdan Mansuri so'radi. Oy, opa, shunchun ham bormadim-da. Rohila shunda aldiganimni bilib qoladi. Keyin men ham majbur bo'lib qolaman deb aytishga. Shunga bormadim-da, lekin rosa afsuslanmayman bormaganimga. Xavotir olmang. Men aytdim. Kechqurun Mahmudjon ishdan kelsa birga kelishadi deb aytdim. Mahmudjon bilan birga borsangiz? Rohila indomaydi. Oy. Shunaqa qilaman bo'lmasa. Opa, yaxshiyam siz borsiz-e. Boringizga shukr. Men bo'lmasa bitta chiroyli ovqat qiling. Ha, shunaqa qiling. Men Muhammad Yosinning kiyimlarini almashtiring. Mayli, mayli. Mayli, xo'p. O'rtoq boshliq, ikkita yangiligim bor sizga. Xo'p, qaysi biridan boshlaydi? Yaxshidan boshlang. Tohir uyida topilgan narkotik bilan Mirshod Mahmudovich uyida topilgan narkotikni Tohir qo'l izlari bor ekan. Ana, gumonim to'g'ri chiqdi-da endi. Ikkinchisi-chi? Tohir qushiga ketdi. O, zo'r bo'pti. Borib ko'rish kerak ekan unda. Aka, tushlik qarz bo'ldingiz. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Qara yigitlar, olib chiqinglar tez-tez. Ozgina qoldi. To'lib qoldi, xudo xolasi. To'lib qoldi. Qani, Komil, Bobur, ishlanglar tez-tez. Qara, tuxumlarni sifatiga o'zing javob berasiz. Aka, xavotir olmang, hammasi eson-omon yetib boradi. Sifatiga gap yo'q tuxumni. Kallang bilan javob berasiz. Xo'p, aka. Bo'ldi, ortib turlaring, hozir kelaman. Xo'p, to'lsin yaxshilab. Xo'p, bo'pti. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Yaxshi, yaxshimisan? Tushunsiz. Qanaqasiz? Tanjoni sog'mi? Yaxshi. Qalay bo'libdi? Yaxshi, mana ozgina qoldi, xudo xohlasa. O'zing tinchmisan? Yaxshi. Bordingmi? Mansurni oldiga? Bordim, aka. Qochib ketaman deydi. Qochib ketaman deydi? Ha. Qayerga qochadi? Endi nima deysiz sen? O'zi shuncha narsani kasha qilgani yetmaydimi? Ayt, 5-10 kun sabr qilsin. O'shanga siz o'zingiz ham bir gaplashib ko'rsangiz bo'lardi, aka. Men ham o'zi hali kechroq borib tushuntiraman. Ha. Shunaqa qiling. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bir 5-10 kun sabr qilsin. Iziga tushadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Alo. Kim? Alo. Gulchapchap. Assalomu alaykum. Ha, Gulchapchap. Akam qushlariga ketdilar. Yo'q, tabriklayman. Faqat xotiralarini yo'qotibdilar. Nimasini yo'qotibdi? Xotiralarini deyman. Ha. Ha. Aking jinnini yoqmasin. Xotirasi juda ham o'zida. Yo, doktorlar aytdi. Xotiralarini yo'qotibdilar, rostdan.
Qachon kelarkan? Bir kunda mı? Ha, bo'pti, asosiysi ko'zini ochib diyu. Mayli, ertaga ishga boraman. Masraki yaxshi ekanlarmi? Ha, sen hech xavotir olma, yaxshi. Ha, mayli, bo'pti. Mayli, oyligingni olib qolaman. Bo'pti. Bo'pti. Nima deydi? Tohir xushiga kelganmiş. Xo'sh. Faqat hech narsani eslamayotganmiş. Ishondingizmi aka? Tohir mi? Ha. İnşallah qiyin, ha. Bu bolani keyingi nayrangi bu. Bu balaga umuman ishonch yo'q, Mahmud. Shunaqa. Hozir. Assalomu alaykum, Doniyorjon. Va alaykum assalom. Keldim men, ofisda kutyotgandim sizni. Ha, hozir boraman. O'sha yerda kutib turing. Ha. Veterinar kelibdi. Ha. Boraylikchi? Yuring. Nima bo'lgan? Ko'raylikchi. Bemorning ahvoli yaxshi emas. Juda ham ko'p qon yo'qotgan. Sog'lig'i qachon tiklanadi, uni bilmaymiz. Ha. Men bo'lmasam yoniga kirib chiqaman unda. Unga beradigan ba'zi savollarim bor. Faqat bo'lmasa bemorni ko'p urintirib qo'ymang. Qanaqa bemor? Jinoyatchi-ku, opa. U siz uchun jinoyatchi bo'lsa, men uchun bemor hisoblanadi. Opa, bu masamchi, mendan boshqa hech kimni qo'ymay oldiga. Xo'p. Na qarindoshi, na tanish bilishi. Yaxshi. Xo'p. Yuring, birga kirib chiqamiz, yuring. Asal qizim mana yo, risolat. Asal qizim mana yo. Sekin, sekin, sekin. Muhammad yosini endi uxlab qoldi. Ha? Qari. Oy. Kim o bolasi bu? Ha, qo'shnimiz bor-u, Sarvinoz qiz. O'shani bolasini olib chiqdim. Voy, buncha shirin bu qiz. Ismi nima ekan? Dunyo. Dunyomi? Ha. Buncha chiroyli qiz ekan bu. Qarayasizligini buni. Voy, voy, voy. Qalaysizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Kim bolasi bu? Qarang. Shirinligini. Bitta ko'taring. Yo'q, ko'tara olmayman. Voy. Ne qo'rqasiz? Bitta ko'taring. Ushlab tur. Kim qizi bu? Voy, nimaga qo'rqasiz, Mahmudjon? Repetitsiya qiling, repetitsiya. Kim qiz ekan bu? Ani qo'shnimiz Sarvinoz bor-u? Jamola qizimi? Ha. O'sha Jamola ham peshonasi qursin. Besharaqqa borib Sarvinozga uylanib kelgan. Qop-qora bir qizga uylandi. O'sha Sarvinozchi rasa shallaq. Shuning uchun ham salom-salom yuradi. Xuddi otasini o'zi bo'pti. Qalaysan? Voy, asal qiz bo'pti-ku, qara buni. Otasi oppa lekin. Adasiga o'xshaydi. Qarayslarning qiziga o'xshaydi. Qoshini qaray. Baxtli qiz bo'lsin. Mahmudjon, sizga ham nasib qilsin. Repetitsiya deydi, a? Menga ham shunaqa qizlar bersin. Men ola qolaman. Nima yengilinglar? Mansurjon yaxshimilar? Mansurmi? Mansur yaxshi. Yengilining eng zo'ri. Dadam ertaga chiqadilar. Voy, muncha yaxshi. Voy. Zo'ri? Zo'r bo'pti-ku. Au, Tohir nima bo'ldi? Tohir ham o'ziga kelibdi. Faqat hamma narsa esdan chiqqanmish. Istirt yer yutib o'lib chiqmabdi-de. E, unaqa nima? O'ziga kelgani bizga yaxshi. U o'lsa, Mansurning chiqishi qiyinlashadi. O'ziga kelsa, Mansurning chiqishi osonlashadi. Lekin hech narsani eslamayotgan ekan. Iflos. O'lib bo'lib qolmabdi-de. E, siz ham, ha? Ja, tarixni esingizdan chiqarmang. Jabirli yetaklashim Mirzo Ulug'bek bog'ida marojni yeb yurardingiz-ku? Ha? Nima? Tarix o'chirib bo'lmaydi, Mahmud. Nima qilsangiz-chi, Mahmud aka? Shh, bo'ldi qizim, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Men, siz olib chiqib bera qolingmi, ovqatlarga qarayman. Mayli. Olib chiq. Voy, shirin qizimga bir mehr berarkanman-da, mehr beraman. Mahvona. Sen sunnat akamga mehr ber. Shunaqa farzand tug'ib ber. Qari tug'. Voy, nima tug'u deysiz? Bo'ldi, qo'y, hazillashadilar-ku, bilasiz-ku. Mani ham sigir deydilar-ku, bilasiz-ku, xafa bo'lmang. Uni ustiga bular tug'ularning ichida yurib, faqat tug'ularni ko'zlari ko'radigan bo'lib qolgan. Xafa bo'lmang, boring, olib chiqib bera qoling. Xo'p, mayli, xo'p. Ha,
Mirshod aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan Shuhrat, yaxshimisan? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Rahmat, rahmat. Charchamayapsizmi? Yuragingiz bezovta qilmayaptimi? Yo'q. Hammasi joyida, rahmat. O'zing qalaysan? Yangiliklar bormi? Bor. Siz yuzdan topilgan narkotikda Tohir qo'l izlari bor ekan. Voy, voy. Tohir ekanmi? Ha, Tohir ishi ekan. Voy. Menga qara. Shu bolani o'zim katta qilganman. Otali qilgan ekansiz. Voy. Mana qara-ya, nima kerak edi senga? O'qitganman uni. Uyimda katta bo'ldi, ko'z oldimda. Endi nima deysiz, Murshod aka? Ko'zi to'ymaydi, unaqalani. Voy. Tohir xushiga keldi. Xo'p. Borib ko'rdim. Xotirasini yo'qotgan. Ha. Doktorlar bilan gaplashdim. 2-3 kunda oyoqqa tursa, uni tergovga olib kelamiz. Hozircha ruxsat berishmadi. Ha. Xo'p, oyoqqa turmasa-chi? Baribir jazosini oladi. Shunaqami? Albatta. Oyoqqa tursa turmasa jazosini oladi. Baribir jazosini oladimi? Oladi. Nechi yil o'tiradi? Kamida 15 yil. Voy. Ahmoq. Voy, ahmoq. Hayotini kuydirdi. Boshqa ishlari ham ochilyapti uni. Voy. O'zim katta qilganman, o'zim o'qitganman. Odamni olasi ichida ekan, buni bilmasa ekanmizda. Bola o'g'irlagan ekan oldin. Ishi yoptirib olgan ekan. Ha, buni bilaman. Bo'lganda bu voqea. To'g'ri. Nima foyda ko'rding sen? Pul kerak bo'lsa, aytgin, men senga berib turardim o'sha pulni. Isham berardim. Bizga uni singlisi Gulchehra boru, o'sha yordam berdi. Ha, rahmat. Uyini kalitini berdi. Ha. Uydan ham ancha-muncha narkotik topildi. Voy, 60 ming AQSh dollari, tilla buyumlar. Hech qayerda ishlamaydigan odamda buncha pul nima qiladi? Ha. Men boshida bilgandim, Mirshod aka, siz aybingiz yo'qligini. Ha, mayli, senga rahmat. O'g'lingiz ham aybi yo'q edi. Endi isbotlab berishim kerak edi, baribir. To'g'ri, rahmat. Hamma narsani qonun bilan qilish kerak. Sen o'z vazifangni bajarding, xolos. Rahmat, bolam. Yaxshiliging uchun Allohdan qaytsin. Tashakkur. Seni otangni joyi jannatdan bo'lsin. Rahmat, bolam. Hozir boshliqlar ketsin, tepaga olib chiqaman. Yo'q. O'y kerak emas. Men bir kun kech gapmas. Bu yer zaxta baribir. Mayli, qo'y. Boshqalar to'poloq qilishadi, qo'y. Senga gap tegadi. Bir kecha kech gapmas, Shuhrat. O'tib ketadi. Rahmat senga shuncha yaxshiliging uchun. Ovqat olib chiqsa yemabsiz ovqatni. Yo'q, bolam, ishtaham yo'q. Ishtaham umuman yo'q. O'zing tushunasan-ku. Ha. Hammasi xayrli bo'lsin. Mayli, Murshod aka. Ha. Ertaga chiqib ketasiz, xudo xohlasa. Rahmat, Shuhrat. Rahmat. Mayli. Minnatdorman sendan. Allohdan qaytsin shu yaxshiliging uchun. Yaxshi borgin. Bo'pti. Omon bo'lgin. Xo'p, salomat bo'ling. Salom hammaga. Qalaysizlar? Voy. Rohila. Assalomu alaykum. Ha, tinchlikmi? Voy. Yaxshimisiz? Rohila? Opa, qalaysiz? Yaxshimisan? Yaxshiman, ha. Tinchlikmi? Ha. Pocha yaxshimisiz? Yaxshi. Tinchlikmi? Tinchlikmi? Sizni ko'rgani keldim. Ha, bizga bormoqchi edik-ku ko'rgani. Nima bor bu yerda? Pishirib qo'yibdimi? Lechenachi? Bo'ldi. Ha, qochib keldim. Sen qanaqa qilsan? O'zingni o'ylamasang ham bolani o'ylasang bo'lmaydimi? Yosh bolamisan, qochib keladigan. Nima? To'g'ri xola senga o'yinchoqmi? Yo paliknikamidi, oilaviy qochib ketasan bu yerda. Gapir! Nima baqirasan? Nega qochasan? Mikrofon yutib yuborganmisiz? Baqiravermang. O'rgatma. Qilgan ishini ko'rmayapsanmi? Oldin o'zi yaxshi bo'lish kerakmi? Bola yaxshi bo'lishi uchun nimagadir qilgandir. Yaxshi qipsan. Bo'ldi, ushmanglar.
Urushayotganimiz yo'q, sog'lig'ingga qarashing kerak. Qaytib ketaman hozir, yuvinib ketgani keldim. Choy qo'yib yuboring. Shunaqa demaysanmi? Oling choy iching. Ha, men erim qayerda uxlayaptilarmi? Yo'q, sen ering Rovdada. Ha, to'g'ri, Rovdada. Rovdada. Nima yotib qolyaptilarmi? Endi Bekzod bilan birga qolish kerak-ku, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Mashinada yotibdi. Kelmaganda. Ularni ko'raman deb keluvdim. Ko'rasan, o'sha arzand eringni. Noyobmi-da ering? Ha-da, noyoblar. Buni qara-ya. Endi dadajonga bilasan-ku, dori pori kerak bo'ladi. O'shanga o'sha yerda turishibdi. Navbatchi bo'lib. U bir narsa yesam pishirib beraymi? Aldamang. Ko'zlaringiz boshqacha bo'lib qoldi sizni. Hoy. Opayni ko'zlarda hozir faqat men. Qanaqa yolg'on gapiradi, to'g'rimi? Faqat meni ko'radi bu ko'zlar. Tushundingmi? Ha? Gapir. Har kuni ko'zlaringni chaqchaytirib, faqat menga qaraysan, ko'zingni quvontirsan, to'g'rimi? Rahimaxon, Masurjon kelgani yo'z. Bugun kelib qolarlar. Kamroq savol bergin, tushundingmi? Ering yaxshi, hammasi zo'r. Cho'milgani keldingmi? Ha? Ketdingmi? Qaqqa begi? Qaqqa Mansurni oldiga. Qayoqqa? Jinnixonaga. Qanaqa Mansur yoniga boramiz? Ha? Voy. Kechitding-ku Mansurni oldiga boramiz dedim. Rovdaga, dadamning yo'llariga boramiz. Qanaqa rovda? Rovdada nima qilasan? Voy. Tutqon og'ing bormi? Ey, basharaga qiyshaytirmasan. Gap shunaqa qilmaysanmi? Bo'l, basharaga qiyshaytirma, maqtan. Bashara senda, menda Husan. Hech narsa qilayotganim yo'q. Jinnixonaga bormaymizmi? A? Tur ketdi. Qanaqa jinnixona dadamning yo'llariga borish? Bekzod aka? E, Rohila? Shuddami deysiz? Bekzod aka! Bilinchi yig'i. Rovdaga. Yo'q, men spetsialni. Rohila azgina nervaga o'ynaydi. Ha, buni qara-ya. Yo'q, men hali ko'rdim, Mahmud. Kirib kelyapti. Spetsialni Rohila asabini buzgim keldi-da azgina. Hazirlashib bunga. Nima? Sen bilan bilan kotib bo'lganmi? Hazirlashasan bu bilan? Kelib bo'lma. Bo'pti, men mashinada bo'laman. Kallay qursin seni qovunchi. Kayibda bu ertalabdan. Men ham boraman. Ichib olgan. Sen yuvin. O'zingga qara. Nima bor Rovdada? Erimni ko'rib kelaman. Ke o'tir, u bir narsa yevar, u bir narsa pishirib beraymi? Ke o'tir, choyini ich. Keling, choyingizni iching. Ke. Rohila. Sen Rovdaga bormagin, sen yaxshilab yuvingin. Shifoxonani qidirib kelyapti. Menga qara, Mahvona. Saunani yoqib ber, kirib parlanib chiqadi. Voy, mumkin emas homiladorlarga sauna. Amali, nima bo'lsa ham cho'milib olgin. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Shifoxonani hidiga chidolmayman. Voy. Ha. Uy ichida krossovkada yuribsizmi? Ha, nima? Mahvona teylarini tozalab qo'yibdi. Mahvonada bor farosat senda yo'q. Baraka top, Mahvona. Yashay, Mahmudjon. Sog' bo'l. Ha, ochko oldingiz endi? Voy, Mahmudjondan ochko olish osonmi? Mahmudjondan. Bir maqtab qo'ydilar-da. Menimcha bu kiyimlaringizni yuvish kerak-a? Men sizga toza kiyimlaringizni alishtirib solib qo'yaman, xo'p? Xo'p. Rahmat sizga. Yaxshi ham borsiz. Siz yaxshi ko'raman-ku. Oy, bo'ldi qiyin, namcha qovshani urasan. Tuzuroq ovqat yeyvassam o'zi. Hamma narsani aralashtirib tashlading. Yema uni. Shirin bilan shirin kelyapti-da, qornim ochib ketdi. Nima yeysan, nima qilib bering? Ovqat tayyorlab bering menga. Sen ovqat yemasding-ku ertalabda? Hozir yegim kelyapti. To'xta, hozir u bir narsa pishirib beraman. Har bola yuvirmasdan ovqat yegin. Assalomu alaykum, Shuhrat aka.
Valeyküm assalom. Nima qilyapsiz Gulchehra? Sizni kutayotgan edim. Telefon qilsam, telefoningizni ko'tarmadingiz. O'shanga keluvdim. Akamning yoniga kirishimga ruxsat bering, iltimos. Shifokorlar umuman ruxsat bermayapti. Yo, kirgizishmaydi. Oy, akamchi, xotirasini yo'qotmagan. Men akamni bilaman-ku. U o'zini shunaqa qilib ko'rsatyapti-da. Siz menga bir marta ruxsat bering. Men kirib chiqaman va sizga isbotlab beraman. Ha. Akamchi, barbirga ham to'g'risini aytib qo'yadilar menga singlimda. O'shanga kirib ko'rmoqchiman. Mayli unda, yuringchi. Alo. Doniyor aka. Oo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bezovta qilmadim aka. Yaxshimisan? Tuzumisan? Ha, yaxshi aka, rahmat. Nima gaplar? Yaxshi o'tirsizlarmi? Ha, tuzumisiz o'zingiz? Bezovta qilmadim. Yo, yo. Qayoqdasiz aka? Menmi, Zilolani o'qishiga kelgandim. Ha. Bir ustoz bilan gaplashib ketdik, o'qishlari haqida. Ha, yaxshi. Keyin bitta hujjat so'ragan edi. O'sha hujjatni olib kelishim kerak edi. Ha. O'sha hujjatni oldim-da. Hozir kirib chiqaman. Nima gap? Tinchlikmi, Mahmud? Ha, yo'q. Men hozir Rovdagi keluvdi. Xo'p. Bo'ldi, dadam olib chiqib ketadigan bo'ldi. E, zo'r bo'pti-ku. Hozir kutib turibman. O'shanga juda yaxshi-da. Sizdan suyunchoqli deb qo'ng'iroq qildim. Bo'ldi, suyunchi bor. Mirshod akam, yaxshimilar o'zlari? Bilmadim, tergovchi yaxshilar dedi. Unaqa qon bosimlar oshmabdi. Yaxshi bola ekan, baraka topsin. Yaxshi ham siz bor ekansiz. Baribir tanish bilish bo'lgani yaxshi ekan deb unaqa. Ha, xudoga shukr. O'zi Shuhrat yaxshi bola. Akasi yaxshi-da. Ha. Akasiga iltimos qilgandim, tayinlagandim. Baraka topsin. Yaxshi bo'pti. Rahmat. Kelasizmi bugun aka? Albatta boraman. Qanaqasiga? Mirshod aka, meni ko'rmasam bo'lmaydi-ku. Bo'ldi aka, uyda bo'lamiz. Keling. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xohlasa men bo'lmasam, birato'la bolalarni olib borarman. Mahmud. Bo'ldi aka, olib keling. Bo'ldimi? Xo'p. Hali ko'rishamiz, xudo xohlasa. Bo'pti aka, ehtiyot bo'ling. Xo'p, salom. Ana bo'ldi. O'tib ketdi. Xo'p. Shu. Bo'ldi, yaxshi. Hozir olib kiraman. Alo. Alo. Beki, qalaysan? Ha, keldim, Mahmud. Ha, sen shu yerdamisan? Ha, men shu yerda man o'zi. Kirmasang ham bo'ladi. Ichkaridaman men. O'zi chiqib ketyapmiz. Ruxsat berdi, olib chiqib. Kelib qarasam, mashinang yo'q, shunga hayron bo'ldim. Sal teparoq qo'yib qo'ygan edi. Ha, shunaqa? Mana qara. Ha, Gulchi shu yerda ekan. Nima qilayotgan ekan? Ha? Nima qilayotgan ekan bu yerda? Shu manam, nima qilyapsan desam, akam menimcha xotirasini yo'qotmagan, o'yin qilyapti deb keldi. Yoniga doktorlik qo'ymayotgan ekan kirishga. Ruxsat olgani ketdi. Ha, yaxshi bo'lmasam, qara. Yaxshi bo'lardi agar rostdan ham shunaqa bo'lib chiqsa. Ha, shunaqaga o'xshayapti, o'rtoq Mahmud. Bo'pti, bo'pti, davay. Hozir chiqamiz uchun. Chiqasizlar, kayfiyatlar yaxshi, ish qilib hayda bormaysizlar meni? Ha? Ha, yaxshi. Voy, yaxshi kayfiyatlar. Xavotirman, kechirasan. Bo'pti. Ha, xo'p. Kelyapsanmi, Begi? Ha, yuring, yuring. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. Dada, meni kechiring. Mahmud, seni qiliqlaring meni ko'nglimga sig'maydi. Qo'y, uyda gaplashamiz. Yuring. Dada! Oy, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? O'tqiz. Kelib o'tiraman, o'tqiz. Suv olib kelaymi, dada? Suv olib kelaymi, hoji? Yo'q, bu havodan hozir yaxshi bo'laman. Doktor chaqirayim. Yo, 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 yo. Hozir birpas o'tirib yaxshi bo'lib qolaman.
Keling dada, turing. Sekin. Och. Orqamizdan borarsan? Men Gulchidan xabar olay. Uyda ko'rishamiz. Ah, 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 canım, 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 Muhammed Yasin'im. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Sağolun gittim. Benim sağolun gittim. Ben Kuda'nın yüce vardım. Ha, ne mi dedin? Kuda'dan sorardım. Dodan kesinle dedim. İki toplasın dodan görelde dedi. Ah. Ben de siz geldik. Dada, verin, ağır bu, verin. Rahmat bolam. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Rahmat. Yaxshi keldingizmi, Mirshod Mahmudovich? Xudoga shukr. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Ke bolam. Ke. Amin. Esaraman uchrashganimizga Allohga beadad shukrlar bo'lsin. Allohu akbar. Amin. Mirshod aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Siz yaxshimisiz qizim? Rahmat, siz yaxshimisiz? Dadajon yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat qizim. Bo'lmasa, kiyimlaringizni almashtirib olsangiz, keyin birga ovqatlanamiz, ha? Mayli bolam. Qani, yura qol. Yuring. Kiyimimizni almashtiramiz. Yuring, choy poy qilaylik. Yuring. Assalomu alaykum aka. Tuzimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi aka? Nega meni tanimayapsiz aka? Men siz singlingizman-ku, Gulchehraman. Rostdan tanimayapsizmi? Yo'q. Uzr, tanimadim. Voy. Aka, hazillashyapsizmi? Singlingizman-ku? Hammasigacha mashi iflos Mansur sababchi. O'sha sizni urmaganda siz shu ahvolga tushmasdingiz. Men aka, Mansur ustidan yozdim. Mansur hozir qamoqda aka, bilasizmi? Pochcham ham hozir qamoqdalar, battar bo'lishsin. Siz bilan o'ynashish, Tohir urish mana shunaqa bo'ladi. Men ularga ko'rsatib qo'yaman hali. Siz urush mashinaqa bo'ladi aka. Bilib qo'yishsin ular. Siz hech narsani o'ylamang. Men chaqa sizga o'zim qarayman, Xudo xohlasa. Xo'p, sizga men shunaqa yaxshi qaraymanki, o'zingiz hali oyoqqa turib ketasiz. Hech nimani o'ylamang, akajon. Xo'p. Ha, aytgancha aka. Ozgina bo'lsa ham o'ylashga harakat qiling. Eslashga nimadir bo'lsa ham ayting, harakat qiling. Ishxonaga kelib, hamma xodimlarni barmoq izlarini olishdi. Hamma yoni tekshirib, titib, hamma yoni ag'dar to'ntor qilib yotishibdi-da. Agar anu narkotik qo'ydirgan odamingiz bizning ishxonada bo'lsa, hamma yo tamom bo'ldi do'ring aka. Sizni sotib qo'ymasa bo'ldi deb qo'rqayapman aka. Kimga bergandingiz? O'zim mahmomanda, o'zim olsam bo'larkan o'sha kuni o'sha narkotikni o'zim qo'ymaymanmi? Qaysarmanda men ham aka. Men olib qo'yganimda siz hozir shu ahvolga tushmasmidingiz? Ishqilib, anu bola sotib qo'ymasa bo'ldi. Sizni
bu ahvolingizda qamoqqa olib ketib qolishmasa bo'ldi aka. U bolani men kimligini ham bilmayman. Ey, aka, ey. Hech nimani esla olmayotganingiz yaxshi bo'lmayapti-da, aka. Rostdan ham meni tanimayapsizmi, akajon? Men ko'p qola olmayman, aka, bu yerda. Agar u bu narsa eslasangiz, hamshiraga aytsangiz, meni chaqirib beradi, aka. Xo'p, men tez yetib kelaman, aka. Harakat qilib ko'ring, xo'p, aka. Men yana kelaman siz oldingizga, xo'pmi, aka? O'zingiz ehtiyot qiling. Eslashga harakat qilib ko'ring. Xo'p. Gulchi. Voy! Aka! Aka! Esladingizmi meni? Meni tanidingiz, ha? Esladingiz ha meni, aka? Tohir xotirasini yo'qotmaydi. Voy, aka! Tohir xotiralarini o'chiradi. Endi mana o'zingizga yarashadigan ish bo'ldi. Aka, lekin boru, esimni chiqarib yubordingiz. Voy, odam unaqa bo'lmaydi-da, aka. Yotishingizni qarang. Hamma doktorlarni ishontirdingiz. Doktorlar ham xotirasini yo'qotgan deb o'tiribsiz. Hattoki tergovchilar ham ishondi. Asal qolsa men ham ishonib, hozir ketayotuvdim. Akam rostdan ham xotiralarini yo'qotibdimi deb. Lekin aka, aktyor bo'lsangiz bo'larkan. Siz bu rollaringiz uchun Oskar berib yuborishardi, aka. Ha, aka, gapiravering. Mahmuddan pul so'ra. Berarmikan, aka? Ukasi uchun beradi. Arizamni qaytarib olaman degan. Xo'p, aka. Uyga borsin, uyimda pul bor. O'sha pulni olib $2000 olganda ishxonangga oxirgi kelgan yangi bolani bilasanmi? Ha, bilaman, aka. O'shanga shu pulni beruvar. Chekagini o'chir. Meni sotmasang. Xo'p, aka, xo'p. Bu qiz chiqing endi. Vaqtingiz tugadi. Osxo'jayinga sizlar gaplashamiz biz. Hozir. Men esim joydaligini hech kimga aytmagan. Tushundingmi? Tushundingmi? Xo'p, aka. Xo'p. Men yana kelaman unda, aka. Siz o'zingizni o'ylang. Qorningiz ochmi, nimadir yeysizmi? Yo'q. Suv ichasizmi hech bo'lmasa? Yo'q. Bo'pti, aka. Men ketdim. O'zingiz ehtiyot qiling, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Nimasi qilvas? Siqilmang. Yaxshi bo'ladi hammasi. Ana, dadajon keldilar. Mansur ham keladi, xudo xohlasa. Hammasi o'z yo'liga tushib ketadi. Risolat. Hmm. Bilasam. Hayotim xuddi serialga o'xshaydi. Hech qachon tekis ketmagan. Biri bo'lmasa biri, biri bo'lmasa biri. Nega unaqa ekan, ha? Hayot shunaqa. O'nqir chunqirlar bilan qiziq. Har kuni yaxshi bo'lsa ham qiziq bo'lmaydi-ku. Muhimi siz baxtlisiz. Dadajoningiz borlar. Suyanadigan odamingiz bor. Sen ham baxtlisan. Seni ham suyanadigan tog'ing bor. Men borman. Dadang ham menman. Oying ham menman. Qarindosh urug'ing ham menman. Yaqin do'sting ham, sinfdoshing ham, kursdoshing ham. Eng yaqin do'koning ham menman. Rahmat. Yaxshi ham borsiz. Mahmud aka, ketamizmi uyga?
to'xtab tur, dadam chiqsinlar. Endi masdan ketavermayman u. Xayrlashib ketdik deb yetib ketamiz. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Ey, menga qarang. Muhammad Yosin olib ketaylik. Sen nima deyapsan? Qaqib olib ketasan? Uyi yoqib yuboradi u. Men uyim emas. Doniyor aka uyi. Keyin butun produktini olib 7-chi etajdan otadi hammaga. O'zi anu damkom fayapani ko'ryapsan. Xudoning balosi. Suv toshirib olsa-chi fayapanikiga. Uyda bitta o'zim qolib zerikayotgandim-da. Kashta tikkan? Bilinchik qil. Kashta tikishni bilmayman. O'rga. Muammomi shu. Sigirlarimni sog'indim. Meni qara. Sen parrandalarni ham bilasan, tovuqlarga ham aql yetadimi? Hamma hayvonlarga o'qitadi-ku. Bo'lmasa anaqaga olib kiraymikan, fabrikaga kirasanmi veterinar bo'lib? Kirgizib qo'ying, ishlayman. Bo'lmasa men Doniyor aka bilan gaplashib fabrikaga seni veterinar qilib ishga olib kirib qo'yadilar. Endi meni oldindagi fabrikada kuchim yo'q, lekin akam kuchliroq yo'qda. Gaplashing. Bo'ldi, olib kirib qo'yaman. Yarim stavkaga. Mayli, siz nima desangiz shu. Kim? Begi. Ha, Begi. Alo, Mahmud. Qalaysan? Ha, yaxshimisan? Yaxshi, nima gap? Tinch. Aro, ta'oldi Tohir. Gulchi hammasini yozib olibdi. Tushunmadim, nimaga yozib oladi? Diktofonga, telefonga. Okasini oldi kirga. Sekin gapga solgan. Hech qanaqa esini ham yo'qotmagan u. Jinnini yoqayotgan u. Ha, yo'q, yozib oldim o'shani. Ha, hozir ruvdagi olib ketyapmiz. Qarayin buni aqlliligini. Bo'lni bizga ishlaydi endi. Malades. Endi yaxshi bo'ladi bu yog'i. Men boray ruvdagi, yana yangilik bo'lsa qilaman. Bo'pti, xo'p. Nima bo'pti? Gulchehra Tohir bilan gaplashgan ekan, hamma narsani bo'yniga olibdi. Uni telefoniga yozib olib, hozir ruvdagi ketayotgan ekan. Voy, zo'r-ku. Yaxshi ana aytdim sizga, chiqarlar deb. Siqilib o'tiribsiz. Baribirga ham shu Gulchehraga ishonch yo'qdi. Voy, nima unaqa deysiz? Odamlarga ishonish kerak. Endi akasini sotyapti-ku. A shunda, gap shunda-ku. Akasini sotyapti. A endi akasi yomonligini bilsa bilgandir-da. Bo'lishi mumkin. Choy ichasmi? Damla. Hop. Sarvo xola? Ho. Sarvo xola-yu? Keling. Keling, keling. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, yaxshimiz. Tinib tinchmagan temir xotinsiz-a? Ha, gapirmay. Voy, Sarvo xola. Hammani hovlisida lola qolmadi-yu, sizikida bor. Ha, parvarishda gap ko'p, parvarishda. Mehrda. Ha, mehrda. Sen hozir o'rningda turasan. Fabrikaga borib, ikkita yuk mashinasini olib, hamma narsalaringni borib, mashinaga yuklab shu yerda kelib yashaysan. Men qara. Labbi buvi. Namcha yukka keldi. Voy, tepaga chiqib qopti deb buvi. Yana ham pastroq tushir. Men qara. Bugundan keyin bu yukka kiyma, xo'pmi? Sal uzoqroq kiygin. Qishloqda qanaqa yurib kelding? Ko'chada. Akayim bilan senda insof bormi? Ha? Qachongacha menga azob berasizlar? Bitta balodan qutursak, orqasidan boshqasi kelib chiqsa. Qaysi aql bilan qilding shu ishni? Xo'p, meni o'ylamasang mayli. Xotiningchi, xotiningni o'ylama deyman. Dadam tezroq kesaladi. Men uxlab qoldim. Men chichqonim. Shunda ovoz keldi. Ikkita uxlasin o'ding kelana dedi. Ha? Yes, keldi. Xudo aytgani bo'ldi.